Atlas tema bo'yicha mani qirolni sekin o'ldirib, sekin astalik bilan o'ldirib, uni o'zimiz o'tirib olishimiz kerak ekan. Sekin astalik bilan ko'rib qolsa o'ldirmoqchiligimiz, ko'rib qolsa zindonga tashlar ekan. Мусор qulqula basharay. Сразу biz tashlab yuborishini qarang, a. Endi hozir shoshilmaymiz, shoshilmaymiz. Короче, shoshilmay urar ekanmiz, короче. Sezmitgandi, sezmitgandi. Qirol tushirib yuborsa sezmas ekan, всё. Sekin shoshilmay, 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 shoshilmay solamiz. Всё, всё qirolman. Всё король, я король тут. Кто gangster deydi-yu. Всё, tema tugadimi? Не, tema. Endi men qirol ekanman. Men endi manga kelgan брат larni men endi adashmasam to'p o'ldirishim kerak. Ani qirolni ham ko'rdinglarmi? Qirol yurachalik tursun kiyibdilar. Haromini zindonga, zindonga ko'rib qoldim. Endi tushundim temani. Qirol bo'lish maza ekan. U, короче, bu jinni мусоровозка lar kelganda bilan sekin-sekin jo'nataverish kerak. Endi nima qilibdilar? Nima qilasiz? Сразу siz ham zindonga, bu kishi o'ldirmoqchi bo'libdilar meni. Sizga emas, брат, sizga emas. Sizga emas, mani masxara hozir. Ye mani masxara hozir. Брат, sanga emas, zindonga брат ni ham. Zindonga брат ni ham. Сразу zindonga. Всё, kim bu? I qirolni ruhi. Qirolni ruhi. A, nima, nima bu? Kim bu? Kim bu? Kim bu pompalo? Домой. Домой. Домой san ham домой, братишка. Братишка, ты тоже домой. Kim edi bular? Ya kim edi bular? Bir bosib ketdi-ku.